Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, qadrli vatandoshlar. Mogo Andijonga tashrif buyurganmiz. Mogo Andijonda, do'stlar, super aksiya ketyapti ekan, xudo xolasa. Sizlarga bugun narx-navolarni tanishtirib, qanday holatda nechi pul aksiya ketyapti, qanaqa mashinalarimiz bor, Ulug'bek akam batafsil ma'lumotlarni berishadi. Assalomu alaykum, Ulug'bek aka. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Aka. Salomatchiligingiz yaxshimi? O'zingizlar? Rahmat, o'zingiz ham. Nima yangiliklar, aka? Aka, mana bugun biz sizlarga, xudo xohlasa, aksiyani bombasini qilib beramiz, aka. Ana bo'lmasa. Sindirishda davom etamiz. Narxlarni sindiramizmi, aka? Davom etamiz. Javob sindiramiz, aka, hammani Hech gap sindiramiz. bo'lishi mumkin emas. Hamma narsa sindiramiz, aka, xudo xohlasa. Xo'p. Nechi puldan aksiya ketyapti? Qanday holatda? Hop. Qanaqa bo'lyapti, aka? 10 milliongacha aksiya qilib beramiz, aka. 10 milliongacha aksiya qilib beramiz, aka, xudo xohlasa. Gap bo'lishi Sizga mumkin emas. ma'qul kelgandan qilib beramiz, aka, xudo Qanday xohlasa. mashinalarimiz bor bugungi syomkamizga, aka? Xo'p, xudo xohlasa, bugungi syonkамizga, aka, Cobaltdan boshlab Matizgacha bor, aka. Hamma Matizlargacha bor. Hech gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, Mogo Andijonga tashrif buyuraverasizlar. Lokatsiyani ham tushuntirib o'taylik Endi, aka, boshdan. Boshlanishiga akasidan tushuntiramiz, aka, lokatsiyamiz, xudo xohlasa, mana Vladivostok tomondan kelishdi. Devonavoy masjidi bor mana, xudo Masjidda xohlasa. Bu, a? Aha. Bu tomondan kelishdi, O'zbegimdan kelishdi, aka. Xuddi mana razворотdan ham ko'rsatib qo'ying, razворот ko'cha tushunmaydi mana. Burilish razворотimiz bor, aka. Ana shu razворотda oldin nima nima turibdi mana. Mogo Mashina Andijon joylashgan. Joylashgan turibdi, aka. Gap bo'lishi mumkin emas. Aka, endi misol bu yerda hozir mana Cobalt, Nexia 2, Matizlar ko'ryapmiz. Misol Damas so'rab qolishi mumkin. Damasimiz bor, aka, faqat мойка da. Nexia 3lar so'rab qolishi mumkin. Qilib berilaveradimi? Qilib beraveramiz, aka, uni ham, xudo xohlasa. Hech Hamma gap tomondan bo'lishi qilib mumkin beramiz, emas. Bo'ldi, aka, bo'lmasam videoni cho'zmasdan xalqqa aksiyalarni yetkazaylik tezroq, a? aka. Xo'p, aka, mana xudo xohlasa, birinchi mashinamiz Cobalt, aka. Xo'p. Necha yili buni? 2021 yil. 2021 yil ishlab chiqarilgan, 51 ming пробег da, aka, bu. 51 ming пробег da. Avtomat, a? Ha, avtomat коробка, aka, bu. Gap yo'q. Xo'p, yumshoq archa balonlar qo'yilgan. Salonlarni ham bir qator mana ko'rsatib o'taman. Metani bor ekan, a? Metani bor, tayyor, aka, bu. Чехол, полик, стойка, потолок, monitor, видеорегистратор, наворот lari bor mashinani. Mashinani holati mana orqadan ko'rinishlari. Ulug'bek aka, nechi pul endi buni puli? Agar, aka, buni agar naqd olaman desa, 135 millionga qilib beramiz. Agar yo'q, uka, menga variantga kerak desa, misol uchun halol nasiya asosida qilib beramiz, aka. Hop, boshlang'ich to'loviga xudo xohlasa 40 million to'lab bersa, aka. 40 million to'lab bersa, chiqarib beramiz, aka, bu boshlang'ich joyidan. Necha yildan necha 1 yilgacha? yildan 5 yilgacha qilib beramiz. Bir yildan 5 yilgacha. O'ziga ma'qul kelgan tariflarda qilib beramiz, aka. Oldindan 40 million puli bo'lishi Oldindan kerak. 40 million bo'lishi kerak, lekin. Tushunarli. Hop, Bunisichi, aka? Bunimiz, aka, 2016 yil. 2016 yil. Bu ham toza. Toza. Xo'p, motori qanaqa buni? Sons gibridmi? Yo'q, xudo xohlasa bu Sons gibrid ekan, aka, bu. Lyuks Sons konditsioner. Gibrid. Yo'q, Sons gibrid bu, aka. Adashmasam, Sons gibrid. Aytdimi, Sons gibrid ekan. Sons gibrid. Metan bor, konditsioner, Bor. lyuks konditsioner ekan mashina. Konditsioner bor. Gap yo'q. Краска lari qanday buni? Toza, aka, buniki. Toza? Aha. Пятно si ham yo'q, xudo xohlasa, buni. Пробег i 155 ming ekan. Aha. Mana balonlarni ham bir qator ko'rsatib o'taveramiz. Salonlar holati, чехол, lilolom, полик, стойка, потолок, salon, bar, mashina xudo xohlasa tayyor holatda. Lyuks konditsioner, gazlarigacha bor. Mana mashinani orqadan ko'rinishlari. Ulug'bek aka, nechi pul qilib beramiz endi? Aka, o'zi buni aslida tannarxi 80 million, aka. Xo'p, tannarxi 80 Hozir million. sizga men va'da berganda aksiya qilib beraman dedim. 5 million скидка qilib beraman, aka, bunga. 75 million bo'ladi. 75 million bo'ladi. Naqdda. Dollarga qancha bo'ladi shunda? Hop, 5700 bo'ladi, aka. 5700 dollar bo'ladi. Bo'ladi. Hop, xohlasa boshlang'ich to'lov 7,5 million so'm to'lab bersa, 1 yildan 5 yilgacha buni ham chiqarib beramiz joyidan. 1 yildan 5 5 yilgacha yilgacha. chiqarib beramiz. 7,5 million so'm boshlang'ich Boshlang'ich to'lov bo'lsa to'loviga. bo'ldi. E, gap yo'q, lekinchi. Gap bo'lishi mumkin emas. Oylik to'lovlari tushuntiriladi kelganda. Oylik Ofisga. to'lovlar bo'lsa, aka, hammasini yo'lga qilib beramiz. Hech qachon haligi nima desam bo'ladi sizga. Keladi, ko'radi, ma'qul kelsa qilib beramiz, aka. Ma'qul kelsa qilib beriladi. Bunisichi, aka? Bunimiz, aka, 2015 yil, 145 ming yurgan. Bu ham 145 top toza, ming. aka, bu ham. Toza краска. Bu ham toza, aka, lekin men Bu ham gibrid shekilli, aka? Gibrid bu ham, aka, xudo xohlasa. Uni yopib qo'y. Bu ham gibrid. Aha. Sons gibrid. Gazlari bor. Gazi Bu bor. Без konditsioner ekan, a? Ha, bu без konditsioner, aka, bu. Mashina tiniq ekan lekin. Charm balonlarda. Salonga keladigan bo'lsak, чехол, полик lar qilib qo'yilgan. Magnitofon заводской. Простой ekanda bu, a? Простой gidrolik, aka bu. Gidrolik, a? Aha, простой gidrolik. Nechi pul endi, aka, bunisi? Aka, buni o'zi tan narxi aslida 66 million. Buni ham скидка narxiga qilib beramiz, aka. 5 million bilan 61 million bo'ladi, aka, bu ham. 60 million bo'libdi siz uchun. 60 million. 60 million, 6 million tushirib beramiz, aka, bo'pti, xudo xohlasa. Ana bo'lmasam, akalar. 6 million 700 ming akasini qilib beramiz, aka, buni ham. 6 million 700 ming bilan kelsa, necha yilga bo'ladi? 1 yildan 5 yilgacha. 1 yildan 5 yilgacha qilib beriladi. Aha, o'zini sharoitiga qarab qilib beramiz, aka, buni. Boshlang'ich to'lov, mana, akalar, 6 million 700 ming bilan kelasizlar ekan, 1 yildan 5 yilgacha Mogo Andijon sizlarga chiroyli qilib beriladi. Oliy to'lovlarini tushuntiriladi, xudo xohlasa. Xo'p, a aka, Xudo xohlasa qilib beramiz, aka. Dokumentlar behijolat. Yo'q. Matizlarimiz bor ekan, mana, akalar. Xo'p, Matizimiz, aka, 14. 177 ming yurgan, buni makrilasi пятно si bor, aka. Shu yerda пятно. Xo'p. Yurish turishlari zo'r a buni ham, a? Ha, xudo xohlasa yaxshi, aka. Kamchilik yo'q. Linoleum, полик, чехол, Besh gaz. konditsioner, H9, aka, bu. H9 a? H9. Motorlarni ham ko'rsatib ko'raman. 177 ming пробег, pult, mult hamma yo'g'i bor ekan. Gaz kamchilik yo'q ekan. Orqa тонировка. Ana, чехол largacha qadab qo'yilgan mashinani holati. Motor holatlarini bir qator ko'rsatamiz. Konditsioner, motorlari ham tiniq ekan, a? Xudo xohlasa. Buni puli nechi pul dedingiz, aka? Buni, aka, 58 million. Buni ham скидка qilib beramiz, aka, xudo xohlasa. Nechi pul скидка qilib berasiz Nechi biz pul qilib obunachilarga? Obunachingizga bo'pti. 10 million qilib berasizmi? 10 million qilmaylik, bo'pti, 7 million qilib beray, aka. 7 million 7 скидка million. qilib yubordingiz mana. Gap bo'lishi mumkin emas. Nechi pul bilan keladi shunda? 6 million 600 ming kelishi kerak, aka, bunga. 6 million 600 ming bilan kelsa, dollarga nechi pul bo'ladi boshlang'ich to'lov? 500 dollarmi? 520, 500 da hisobda. 500 dollar 500 dollar bo'ladi, aka. 500 dollar bilan 1 yildan 5 yilgacha qilib berilaveradi. Xo'p. Mana, do'stlar, 500 dollar bilan 1 yildan 5 yilgacha Mo'zga Andijonga kelaverasizlar. Xudo xohlasa 1 yildan 5 yilgacha qilib beriladi. Bunisichi, aka? Bunimiz 18, aka, eng qizig'i. 2018-yilda ishlab chiqarilgan. Buni eshigidan пятно si bor, orqa eshigidan пятно si bor, aka, buni bunday. Shu yerdami пятно? Ha, shu ozgina пятно si bor, aka. Aha. Shu yerda пятно. Qolgan joyi toza. Toza. To'rtta yumshoq balon. 205 ming kilometr yurgan, aka. 205 ming yurgan, ha. 60 million deyapmiz. Hop. Tan narxi. Xudo xohlasa narxi. bunga ham скидка qilib beramiz, aka. Nechi pul qilib berasiz, aka, buni? 5 million qilib beramiz, xudo xohlasa, aka. 5 million скидка. Qilib beramiz, aka. Xo'p. 5 million, mana, akamiz скидка da deb aytib o'tishdi. Salonlar holati, linoleum, полик, чехол, стойка, потолок, magnitofon, yurish turishlarida kamchiligi yo'q ekan. Shu orqa eshikda пятно si bor ekan. Qolgan joylari toza deb aytib o'tishyapti. Mashinani kamchiligi yo'q yurish turishlarda. Nechi pul bilan keladi bunga? Bunga ham 6 million 600 ming keladi, aka. 6 million 600 ming. Bor yaxshi, 500 dollardan 500. atrofida kelsa, 1 yildan 5 yilgacha Standart qilib 500, aka, hammasi. Xudo xohlasa. beradi. Hammasi? 500. Buni ma'lumotlari 17, qanaqa? aka, bu. 2017. Bu ham 5. Bu ham 5. Konditsioner bor shekilli Bor bunda bunda. ham. Bor, kerak краска kerak ekan. Bor, kerak краска, aka, buni. Mana shu крыло da краска. Ha. Mana shu крыло da краска si bor. Balonlar holati, mana, to'rtta yumshoq balon. Salonlarga keladigan bo'lsak, чехол, полик, salon holatlari, gazlari bor. Yurish turishlarida umuman kamchiligi yo'q ekan. Xo'p, motor holatiga keladigan bo'lsak, mana, do'stlar, konditsionerlari, motor holati, akkumulyator holati, усилитель lari. Bu ham mana shu standart 500 dollar. 6 million 600 million kelsa qilib beraveramiz, aka. Ha, 6 million 600 Buni ming narxi o'zi bilan 62 million, aka. 62 million. Nechi pul qilib berasiz 5 buni? million скидка si bilan, aka, 57 million bo'ladi. 57 6 million. million 600 ming qilib beramiz, aka. Xo'p, 5 million скидка. Gap yo'q. 6 million 600 ming bilan 1 yildan 5 yilgacha qilib beriladi. Mana shunaqa nomer qadaladimi? Hammasi Bunga? bir xil lizing nomer Hammasi? bo'ladi. Aka, bu o'zi nima endi bu? Bankmi bu? Nima bu? Yo'q, Halol pulni naqd o'zimiz savdomi? tikamiz. Pulni o'zimiz tikamiz, aka. Ha, o'zinglar tikasizlar. Misol uchun, hammasiga 30% to'lab bersa, misol uchun, boshlang'ich 30% to'lab bersa, hammasi aka, halol narsa bo'laveradi. Gap Hammasini yo'q. qilib beraveramiz, aka, boshlang'ich. Gap bo'lishi mumkin 11 ta viloyatga chiqarib beraveramiz, aka. 11 ta viloyatga chiqaradi. 11 ta viloyatga chiqarib berilaveradi. Chiqarib beraveramiz. Hozir hamma viloyatda Bor. nima deydi? Filialimiz. Filial bor a? Filialimiz bor, xudo xohlasa. Gap yo'q. 17-yil. Bu ham 17, lekin MX bu. Простой. Hop, buni narxi 194 000 yurganmi? 190 000 yurgan. Ha, 190 000 yurgan. Пробег. Buni u orqa сапачок idami пятно si bor ekan, buni сапачок ida пятно si bor. Сапачок da. Aha. Qolgan joyi top toza. 50 million o'zini tan narxi, aka. 50 million. Sizga bo'pti, 2 million ham demayman, aka. Bo'pti. 5 million скидка qilib bersam bo'ladi, 45 million bo'ladi shunda. 45 million bo'ladi. 17 yil. Boshlang'ich to'lovini necha pul qilib bera olasiz? Mana shunga скидка qilib beraymi, aka? Ha, bitta скидка qilib beringda endi buni. Bo'pti, 450 Bangla. bilan kelsin, eplab yuboramiz, aka. 450 bilan 6 keladi. million bilan kelsin, bo'pti. Harakat qilamiz. 6 million bilan Xudo kelsin, harakat qilamiz. Eplab yuboramiz, Qilib beramiz. Faqat Arendaga sizdan desa. Ha, Mustang Sizdan Uz obunachisi- kanalidan ha, deysizlar. Desak, qilib bera olamiz. Ulug'bek aka deb aloqaga chiqasizlar, xudo xohlasa. Mana to'rtta balon yangi. Полый чехол, hamma yoq qilib bo'lgan, aka. Tayyor, aka, bu ham. Mana Gap yo'q. tayyor holat, tini. Mana salonlar holati. Потолок qismlari bar, linoleum полик. Gap yo'q, mashinani holati, mana orqadan ko'rinishlari. Minarma ishqibozlari bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bu nima bo'ldi? 2015. 2015-yil. Xo'p. Bunichi, aka, ikkita сапачок ida bor buniki. Haligi sal nimaga sepilgan hisobda. Ikkita сапачок idami? Ha, ikkita сапачок ida bor buni пятно si. Qolgan joyi toza, aka, xudo xohlasa. Archa balonlar Shunaqa ishi qo'yilgan. yo'q buni ham, aka. Xudo xohlasa, buni, aka, hop, 58 million tan narxi, aka. Tan narxi 58 million. O'zi aslida 7 million скидка qilib beryapti o'zim. Bo'ldi, 50 million qildi, aka, 8 million скидка qilib beraman shunga. 8 million Скидка скидка. qilib beraman. Ey, gap yo'q, mana akalar. Akamiz 8 million скидка qilib yubordi mashinaga. Ichida Spark сиденье bunda. Spark сиденья lari, полик lar qilib bo'lgan, magnitofonlari bor. Mana gazlari bor. Mashina tayyor. Deflektor, peflektor deydimi? Mana mashinani orqadan ko'rinishlari. Orqa ham ochiq ekan shekilli. Va ochib qo'ydim, aka, Mana ko'rsataman. gazlari bor. Spark сиденье. Aka, buni boshlang'ich to'lovini necha pul qilib bera olasiz endi buni? Buni, aka, 6,5 million bilan kelsa qilib beramiz, aka, buni xudo xohlasa. 6,5 million bilan keladi, qilib berasiz. O'zbekiston Respublikasi bo'yicha, aka, Andijon, Namangan, Farg'ona, Toshkent, Sirdaryo, hop, Samarqand, Qarshi, Surxondaryo, Xorazm, Buxoro, Navoiy viloyatida bor, aka. Filialimiz. Filiallari bor. Filialimiz bor. Mana shu mashinalar qaysi biri yoqsa, aka, xudo xohlasa, ashagacha перегон qilib beraveramiz. Dokumentlar ichida bitadi, bemalol, hammasi. Bexijolat, a? Bexijolat 12 ta viloyatga chiqarib beraveramiz, aka. Gap bo'lishi mumkin emas. Xohlagan sharoitga qarab beramiz, aka. 12 ta viloyatga. Misol arenda hisobida ham, arendaga mashina minaman desam, misol oldindan bir 400 Залог beradi. dollar залог Залог beradi, berasiz. boshqa Iloji bo'ladi. yo'q, iloji yo'q. Залог Hatto beradi. o'ziga qolib ketadi. O'ziga qolib ketadi. Oylik to'lovlarini, do'stlar, ofisga kelasizlar, chiroyli qilib sizlarga лист Oylik qilib to'lovlari, aka, mana bundayda, mana boshlang'ich to'lovlar har xil. Eng pasti 10%. 15% ham bor, 20% ham bor, 25% ham bor, 30% ham bor, aka. O'zini sharoitiga qilib beramiz. 30% beradigan bo'lsa, aka, hammasini islom shartnomasi asosida qilib beramiz, aka. Hech qanday пеня siz qilib beramiz, aka. Пеня siz qilib Hech qanaqa beradi. Пеня bo'lmaydi. Gap bo'lishi mumkin emas, akalar. Mana aloqaga chiqaverasizlar. Yana bundan tashqari, misol xohlagan mashinalaringizni qilib beraverar ekan. Aka, bir bozordan misol Mana misol uchun, ha, menga misol uchun mana yoqib qoldi desa, qilib beramiz, aka. 2000 ishlab chiqarilgan yili eng kami 15. Damas, Nexia 3. Hop. Undan keyin Nexia 3 ham qilib bera olamiz. Nexia 3, O'ziga yoqsa, misol uchun Cobalt, qo'shninikini Gentra. olyapman, ha, bozordan ko'rib desa ham, bizning narx bilan sanab o'zimiz olib qolaveramiz, aka. Uni ham o'zi sharoitga qarab chiqarib beramiz. Sharoitiga qarab Chiqarib beramiz, aka. Gap yo'q. Misol bozordan yoqib qolgan taqdirda ham olib tushadi. Damas ham bor. Xudo xohlasa, Damas ham qilib beramiz. Damazlardan bor, a? Damazimiz qilib beramiz. Damazlargacha bor ekan. Bundayda mana boshlang'ich 8,5 million, 85 milliongacha bo'lgan mashina, aka. 8,5 million to'lab chiqarib beraveramiz. Bu degani 6500 dollar mashina yana 10% chiqaradi. Ha, 8000 dollargacha bo'lgan mashina, aka. 20% chiqarib beramiz. Bu degani 1500, 1400 chiqaradi. U 8000 dan tan narxi o'tsa, 30% bo'ladi, aka. Ha, 30% bo'ladi, deng. U Cobalt, misol uchun Malibu, Tracker, Onix, farqi yo'q. O'ziga qarab qilib beramiz, aka, hammasini. Gap yo'q. Yo'q, men misol uchun keladi, mana hamma mashinani mana men turibman, aka, 1 soatda оформить qilib beraman. 1 soat. Uzog'i 1 soatda minadi hamma mashina. Tanlagani minadi, aka, mana. O'ziga xohlab tanlagani minaveradi, aka. Mana Xudo do'stlar, xohlasa yana mashina- boshqa bonuslar qilib beraman aka kelsa. Sizni kanaldan kelsa, bonus ham qo'shib beraman aka shular. Bonuslari ham qilib berasiz, Bonus ham xudo qilib beramiz xohlasa. aka. Gap yo'q. Qo'limizdan kelgancha любой bonus qilib beramiz aka. Gap yo'q. Iloji boricha narx sindirib bo'lsa qilib beraman aka. Narxlarni sindiramiz aka. Xalq xizmatida aka, charchamang. Nima deydi, ekranda nomerlar qolgizamiz do'stlar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Akamizga rahmat deymiz. Xudo xohlasa narxlarini kelib kofe choylar ichidami aka? Aka, bemalol гостиница qilib beraman aka, uzoqroqdan kelsa. E, gap yo'q. Pensiya qilib beraman. Гостиница larni ham qilib beramiz deb aytib o'tishyapti akalar. Gap yo'q. Ulug'bek aka, rahmat aka. Bo'laveradi Sizga aka. ham. Charchamang. Yanada aksiyalar qiling aka, xudo xohlasa. Xudo xohlasa yana bor aka, yana keladi xudo xohlasa, yangiliklar bo'lib Yangiliklar qoladi. bo'lsa chiqaramiz xudo xohlasa. Kelguncha misol uchun ikkita Sparkimiz bor, мойка da turibdi. Kelganda ikkita Sparkimiz bor aka. Sparklarimizni qilib beramiz aka. Sparklarimizga 7,5 million pul kelsa qilib beraman aka. 2018, 2015, 2016 Spark. U degani shu 550-600 dollarda atrofida. Ha. Aytyapman-ku, 6,5 million, 7 million uzog'i. Oshgani qaytarib ketaveradi o'zi bilan. E, gap yo'q. Mashinalar ko'ringlar mana do'stlar. Taniq mashinalar. Gazini quyib beramiz aka, полный. Полный qilib gazlarigacha qo'yib beramiz deb aytib o'tishyapti. Aloqaga chiqaverasizlar. Ulug'bek aka, sog' bo'ling aka, charchamang. Gap yo'q. Kelaverasizlar mana do'stlar. Mogo Andijon.